bugun men aytadigan ma'lumot avgust oyida pensiya, nafaqa yoki pensiya jamg'armasi orqali pul oladigan har bir odamga aloqador. Chunki ko'pchilik bir xil savolni beryapti. Avgustda hisobimga odatdagidan ko'proq pul tushadimi? Bu pul kimlarga beriladi? Hammaga keladimi yoki faqat ayrim toifalargami? Mana shu masalani men oddiy tilda chalkashtirmasdan, lekin barcha muhim nuqtalargacha tushuntirib beraman. Video oxirigacha ko'ring. Chunki aynan mayda ko'ringan bir hujjat, bir ariza yoki bir tekshiruv sizga qo'shimcha pul olib kelishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bu ma'lumot ota-onangiz, buyingiz, bobongiz, qo'shningiz yoki o'zingiz uchun juda kerak bo'lishi mumkin. Men ko'p yillardan beri pensiya va ijtimoiy to'lovlar masalasini kuzatib kelaman. Eng katta muammo shundaki, odamlar pensiya puli faqat bir marta tayinlanadi va keyin o'zgarmaydi deb o'ylaydi. Aslida esa bunday emas. Pensiya miqdori bir necha holatda qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Ish staji aniqlashtirilsa, oldin hisobga olinmagan ish haqi hujjatlari topilsa, qonunchilikda bazaviy miqdorlar o'zgarsa, nogironlik guruhi yoki boquvchisini yo'qotganlik holati qayta tasdiqlansa, yoki pensiya jamg'armasida eski ma'lumotlar yangilansa. Oldin qanday edi? Oldin ko'p odam hujjat ortidan o'zi yugurardi, arxivga borardi. Eski korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari qayerda ekanini topolmay qiynalardi. Mehnat daftarchasida bitta muhr xira bo'lsa yoki ishga kirgan sanada bitta raqam tushunarsiz bo'lsa, o'sha davr stajga kiritilmay qolishi mumkin edi. Natijada odam 30 yil ishlagan bo'lsa ham hisob kitobda 26 yoki 27 yil ko'rinib, pensiyasi kam chiqib qolardi. Hozir nima o'zgardi? Hozir ma'lumotlar bosqichma-bosqich raqamlashtirilyapti. Idoralararo almashuv kuchaygan. Pensiya jamg'armasi ayrim holatlarda ma'lumotlarni o'zi tekshirishi va qayta hisoblash uchun asos ko'rishi mumkin. Bundan tashqari, avgust oyida ko'pchilik uchun yoqimli syurpriz bo'lishi mumkin bo'lgan holat shuki, agar sizning pensiyangiz avval noto'g'ri yoki to'liq bo'lmagan hujjatlar asosida hisoblangan bo'lsa, yoki yangi ma'lumotlar bazaga tushgan bo'lsa, qayta hisob kitobdan keyin nafaqat pensiya o'sishi, balki ayrim hollarda oldingi oylar uchun farq ham to'lab berilishi mumkin. Lekin men darhol bir narsani aniq aytaman. Bu summa har bir kishiga keladi degan gapni noto'g'ri tushunmaslik kerak. Bu yerda gap hamma fuqaroga bir xil miqdorda pul tarqatilishi haqida emas. Gap shundaki, avgust oyida pensiya jamg'armasidan keladigan to'lovlar bo'yicha har bir pensioner yoki nafaqa oluvchi o'z holatini tekshirishi kerak. Chunki kimdadir qo'shimcha summa bo'lishi mumkin, kimdadir qayta hisoblash natijasida pensiya oshishi mumkin, kimdadir esa hech qanday o'zgarish bo'lmasligi mumkin. Endi kimlar diqqatli bo'lishi kerakligini tushuntiraman. Birinchi navbatda ish staji to'liq hisobga olinmagan odamlar. Masalan, bir ayol 1995 yildan 1995 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagan. Keyin fabrika yopilgan, hujjatlar arxivga topshirilgan. Pensiyaga chiqqan paytda mehnat daftarchasida muhr noaniq bo'lgani uchun o'sha 10 yilning faqat 6 yili hisobga olingan. Agar keyinchalik arxivdan ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish buyruqlari topilsa, o'sha qolgan 4 yil ham stajga qo'shilishi mumkin. Natijada pensiya miqdori oshadi. Agar qayta hisoblash avgustda yakunlansa, odam avgust to'lovida odatdagidan ko'proq pul ko'rishi mumkin. Ikkinchi toifa, ish haqi bo'yicha ma'lumotlari to'liq kiritilmaganlar. Pensiya faqat ish stajiga emas, ko'p hollarda oldingi daromad ma'lumotlariga ham bog'liq. Masalan, bir erkak 1990 yillarda qurilish tashkilotida yaxshi maosh olgan. Lekin pensiya tayinlashda u yillardagi ish haqi ma'lumotnomasi topilmagan. Hisob pastroq oyliklar asosida qilingan. Keyin korxona hujjatlari arxivdan chiqdi va uning haqiqiy maoshi ko'rsatildi. Agar o'sha ma'lumot pensiya hisob kitobiga ta'sir qilsa, pensiya qayta ko'rib chiqiladi. Oddiy misol bilan aytaman. Faraz qilaylik, bir pensioner har oy 1 million 200 ming so'm pensiya olardi. Qayta hisoblashdan keyin uning pensiyasi 1 million 370 ming so'm bo'lishi kerakligi aniqlandi. Farq 170 ming so'm. Agar bu farq bir necha oy oldindan qo'llanishi kerak bo'lsa, masalan 4 oy uchun, u holda odam avgustda odatiy 1 million 380 ming so'm bilan birga 600 ming so'mgacha qo'shimcha farq bo'lishi mumkin. Raqamlar har bir odamda boshqacha bo'ladi. Men buni tushunish oson bo'lishi uchun misol sifatida keltiryapman. Uchinchi toifa ishlashda davom etayotgan pensionerlar. Ko'pchilik pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaydi.
Ayniqsa o'qituvchi, shifokor, qorovul, hisobchi, bog'cha xodimi, kommunal xizmat xodimi, haydovchi kabi kasblarda odamlar pensiyadan keyin ham mehnat qiladi. Agar ishlagan davr uchun sug'urta badallari yoki tegishli ma'lumotlar tizimida aks etsa, ayrim holatlarda pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Lekin bu avtomatik ham har doim ham bir xil tartibda bo'lmaydi. Shuning uchun ishlayotgan pensionerlar o'z ish beruvchisidan ma'lumotlar to'g'ri topshirilayotganini tekshirish kerak. 4-toifa. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi yoki pensiyasi oladigan oilalar. Bunday oilalarda bola soni, o'qish holati, yosh chegarasi, nogironlik holati, vasiylik va boshqa omillar muhim. Masalan, bola o'rindagi yoshga to'lgandan keyin kunduzgi bo'limda o'qishni davom ettirsa, ayrim ijtimoiy to'lovlar bo'yicha huquq saqlanishi mumkin. Lekin o'qish haqida ma'lumot vaqtida taqdim etilmasa, to'lov to'xtab qoladi yoki noto'g'ri hisoblanadi. Avgust oyida aynan yangi o'quv yili oldidan bunday oilalar hujjatlarini tekshirishi juda muhim. 5-toifa nogironligi bo'lgan shaxslar. Bu yerda ham juda ko'p nozik joy bor. Nogironlik guruhi muddatli yoki muddatsiz belgilanganligi, qayta ko'rikdan o'tish sanasi, parvarish puli, qo'shimcha imtiyozlar, dori-darmon yoki kommunal yengilliklar bilan bog'liq masalalar alohida tekshiriladi. Masalan, bir odamning nogironlik muddati iyul oyida tugagan, lekin u qayta ko'rikdan vaqtida o'tmagan. Avgustda to'lov kelmay qolishi mumkin. Boshqa holatda esa nogironlik guruhi tasdiqlangan, lekin ma'lumot pensiya jamg'armasi tizimiga kech tushgan. Keyin ma'lumot to'g'rilangach, to'lov tiklanib, o'tgan davr uchun pul birga tushishi mumkin. 6-toifa. Minimal pensiya yoki kam miqdordagi ijtimoiy nafaqa oluvchilar. Bunday odamlar uchun davlat tomonidan belgilangan eng kam miqdorlar, qo'shimcha to'lovlar va indeksatsiya juda muhim. Chunki kichik pensiyada hatto 1000 ming yoki 1 ming so'm farq ham oilaning oziq-ovqat xaridiga, dori-darmoniga, kommunal to'lovga ta'sir qiladi. Men amaliyotda ko'p ko'rganman. Odam meniki baribir eng kam pensiya. O'zgarmaydi deb yuradi, lekin keyin ma'lum bo'ladiki, uning qaramog'idagi shaxslar nogironlik holati yoki staj hujjatlari bo'yicha qo'shimcha huquqi bor ekan. Endi kimlar xavotir olmasligi mumkin. Agar sizning pensiyangiz yaqinda to'liq hujjatlar bilan tayinlangan bo'lsa, ish stajingiz elektron tizimda to'g'ri ko'rinsa, bank kartangiz faol bo'lsa, yashash manzilingiz va pasport ma'lumotlaringiz yangilangan bo'lsa, sizda to'lov kechikishi ehtimoli kamroq bo'ladi. Lekin shunda ham men har oy tushgan summani tekshirishni tavsiya qilaman. Chunki texnik xato bank kartasi muddati tugashi, hisob raqam o'zgarishi yoki shaxsiy ma'lumotdagi nomuvofiqlik har qanday odamda uchrashi mumkin. Endi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlar haqida gapiraman. Birinchi nozik jihat: qo'shimcha summa tushsa, uni darhol menga sovg'a berishdi deb qabul qilmaslik kerak. Avvalo bu pul nimaning hisobidan kelganini aniqlash kerak. Bu qayta hisoblash farqimi, o'tgan oy uchun kechikkan to'lovmi, indeksatsiya natijasimi, boshqa ijtimoiy nafaqami yoki bankdagi texnik tuzatishmi? Agar pul noto'g'ri tushgan bo'lsa, keyinchalik qaytarish talabi bo'lishi mumkin. Shuning uchun men har doim to'lov izohini va pensiya jamg'armasidagi shaxsiy ma'lumotni tekshirishni maslahat beraman. Ikkinchi nozik jihat: ariza yozilgan kundan boshlab va huquq paydo bo'lgan kundan boshlab hisoblash turlicha bo'lishi mumkin. Masalan, odamda qo'shimcha stajni tasdiqlovchi hujjat bor, lekin u ariza bilan kech murojaat qildi. Ba'zi holatlarda qayta hisoblash ariza berilgan oydan keyingi davrga qo'llanadi. Ba'zi holatlarda esa hujjat va qonuniy asosga qarab oldingi davr farqi ham ko'rib chiqilishi mumkin. Bu masalada og'zaki gapga ishonib qolmasdan yozma javob olish kerak. 3-nozik jihat: hamma ish yillari ham avtomatik ravishda staj bo'lib ketavermaydi. Mehnat daftarchasida yozuv bo'lishi bir tomondan yaxshi, lekin ayrim davrlar bo'yicha ish beruvchi badallarni to'laganmi? Mehnat munosabati rasmiy bo'lganmi? Buyruq bormi? Arxivda tasdiq bormi? Bular ham muhim bo'lishi mumkin. Masalan, odam 5 yil bozorda sotuvchi bo'lib ishlagan, lekin rasmiy shartnoma bo'lmagan. U men ishlaganman deydi, lekin pensiya hisobida rasmiy tasdiq talab qilinadi. Shuning uchun yoshligida norasmiy ishlagan davrini pensiyaga qo'shish har doim ham oson emas. 4-nozik jihat: familiya. Ism yoki otasining ismi o'zgargan ayollar va erkaklar alohida diqqatli bo'lishi kerak. Masalan, ayol turmushga chiqqach familiyasini o'zgartirgan, lekin eski mehnat daftarchasi qizlik familiyasida qolgan.
Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, eski ish davrlarini bog'lashda muammo chiqishi mumkin. Bu juda oddiy ko'rinadi. Lekin amalda pensiya miqdoriga bevosita ta'sir qiladi. 5-nozik jihat bank kartasi bilan bog'liq muammolar. Ayrim odamlar pensiya jamg'armasi pul bermadi deb o'ylaydi. Aslida esa bank kartasi muddati tugagan. Karta bloklangan, hisob raqam o'zgargan yoki bank ilovasida cheklov bor. Agar avgustda pul kechiksa, darhol vahima qilmasdan avval bankdan hisob holatini tekshirish kerak. Keyin pensiya jamg'armasiga murojaat qilinadi. Chunki pul ajratilgan bo'lishi. Lekin bank hisobiga o'tkazishda texnik kechikish yuzaga kelishi mumkin. 6-nozik jihat ishonchnoma orqali pensiya oladiganlar. Keksalar, yotoqdagi bemorlar yoki uzoq joyda yashaydiganlar ko'pincha pensiyani farzandi yoki qarindoshi orqali oladi. Bunday holatda ishonchnoma muddati tugamagan bo'lishi shart. Ishonchnoma muddati tugasa, to'lovni olishda muammo bo'ladi. Ba'zan odam pul kelmadi deb o'ylaydi. Aslida hujjat muddati o'tgan bo'ladi. Shuning uchun avgust oyida, ayniqsa ta'til va safarlar ko'p bo'ladigan paytda ishonchnoma sanasini tekshirish kerak. 7-nozik jihat yashash joyini o'zgartirganlar. Bir tumandan boshqa tumanga ko'chgan odamlar pensiya hujjatlari qayerda hisobda turishini tekshirish kerak. Ro'yxatdan o'tish manzili o'zgargan. Lekin pensiya ishi eski hududda qolgan bo'lishi mumkin. Bu har doim to'lov to'xtaydi degani emas, lekin tekshiruvlarda yoki hujjat yangilashda vaqt yo'qotishga sabab bo'ladi. 8-nozik jihat chet elga vaqtincha ketgan pensionerlar. Agar odam uzoq muddat boshqa davlatda bo'lsa, pensiya to'lovi hisobda turish, shaxsni tasdiqlash va hujjatlarni yangilash masalalarini oldindan bilib olishi kerak. Ba'zi odamlar bir necha oyga farzandining oldiga ketadi. Keyin qaytganda to'lov bo'yicha savollar paydo bo'ladi. Men bunday vaziyatda ketishdan oldin pensiya jamg'armasi bo'limidan o'z holati bo'yicha aniq tushuntirish olishni maslahat beraman. 9-nozik jihat ijtimoiy nafaqa va pensiyani aralashtirib yubormaslik kerak. Pensiya ko'pincha ish staji va to'langan badallar bilan bog'liq bo'ladi. Ijtimoiy nafaqa esa muhtojlik, nogironlik, yosh boquvchisini yo'qotish yoki boshqa mezonlar asosida tayinlanishi mumkin. Qaysi to'lov qaysi asosda berilayotganini bilmasangiz, o'zingizga tegishli huquqni ham to'liq talab qila olmaysiz. Shuning uchun hujjatingizda to'lov turi qanday yozilganini ko'ring. Endi eng muhim qismga o'taman. Siz hozir nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam, oxirgi 3 oyda olgan pensiya yoki nafaqa summangizni yozib chiqing. Iyunda qancha tushdi? Iyulda qancha tushdi? Avgustda qancha tushdi yoki tushishi kerak? Agar avgustda summa ko'paygan bo'lsa, farq qancha ekanini aniqlang. Masalan, oldin 20 million 800 ming so'm olgan bo'lsangiz, avgustda 2 million 100 ming so'm tushsa, farq 200 ming so'm. Bu farq nimadan kelganini bilish uchun savol bering. Ikkinchi qadam pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qilish yoki mavjud elektron xizmatlar orqali ma'lumotni tekshirish. Siz mening pensiyam qaysi asosda hisoblangan, ish stajim necha yil deb bo'lingan, qaysi ish davrlarim hisobga kiritilgan, oxirgi qayta hisoblash qachon bo'lgan degan savollarni berishingiz kerak. Bu savollarni uyalmay bering. Chunki bu sizning pulingiz, sizning mehnatingiz va sizning qonuniy huquqingiz. 3-qadam hujjatlarni yig'ish. Eng asosiy hujjatlar pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, u mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, harbiy xizmat hujjatlari, o'qish davri bilan bog'liq hujjatlar, bolalar tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki ajrim guvohnomasi. Familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar. Har bir holatda hujjatlar ro'yxati farq qiladi, lekin men aytganlar eng ko'p uchraydigan asosiy hujjatlar. 4-qadam arizani o'zaki emas, yozma shaklida bering. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin. Menga tayinlangan pensiya miqdorini qayta tekshirib berishingizni, ish stajim va ish haqi ma'lumotlarim to'liq hisobga olingan-olinmaganini aniqlab berishingizni so'rayman. Agar qo'shimcha asoslar aniqlansa, pensiyamni qayta hisoblab, farq summasini qonunchilikda belgilangan tartibda to'lab berishingizni so'rayman. Bu oddiy, tushunarli va aniq ariza bo'ladi. 5-qadam. Arizangiz qabul qilinganini tasdiqlatib oling. Qog'ozda topshirsangiz, kirim raqami qo'yilgan nusxasini oling. Elektron yuborsangiz, murojaat raqamini saqlang. Telefon orqali so'rash yaxshi. Lekin telefon orqali aytilgan gap keyin isbot bo'lmaydi. Yozma murojaat bo'lsa, sizda muddat va javobni talab qilish imkoniyati bo'ladi.
Oltinchi qadam, bank ma'lumotlarini tekshiring. Kartangiz muddati tugamaganmi? Hisob faolmi? Bank SMS xabarnomasi ulanganmi? Ilovada cheklov yo'qmi? Kartangiz boshqa shaxs qo'lida emasmi? Ayniqsa keksa odamlarning kartasi farzandida, nevarasida yoki qo'shnisida turishi holatlari bor. Men bunday vaziyatlarda ehtiyot bo'lishni maslahat beraman. Pensiya egasi o'z pulining qayerga va qancha tushayotganini bilishi kerak. 7-qadam, agar sizning ota-onangiz yoki yaqin qarindoshingiz keksa bo'lsa, ularning pensiyasini birga tekshiring. Ko'p keksalar bolam menga shu ham yetadi deb yuradi. Lekin aslida ularga ko'proq pensiya chiqishi mumkin bo'lgan hujjatlar topiladi. Masalan, bobongiz eski zavodda ishlagan, lekin zavod nomi bir necha marta o'zgargan. Hujjatlarda eski nom, pensiya ishida yangi nom turibdi. Shu nomuvofiqlik sabab bir necha yil staj hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Buni yoshlar arxiv orqali tezroq aniqlab berishi mumkin. 8-qadam, agar javobdan rozi bo'lmasangiz, yuqori turuvchi tashkilotga yoki tegishli tartibda qayta murojaat qiling. Lekin murojaatni hissiyot bilan emas, hujjat bilan qiling. Menga kam berishyapti deyishning o'zi yetarli emas. Mana bu davr ishlaganman, mana buyruq nusxasi, mana ish haqi ma'lumotnomasi, mana mehnat daftarchasidagi yozuv shu davr nega hisobga olinmagan deb aniq savol qo'ysangiz javob ham aniq bo'ladi. 9-qadam, hech kimga pul berib pensiyangizni oshirib beraman degan va'dalarga ishonmang. Pensiya hisob kitobi hujjat va qonun asosida qilinadi. Agar sizda haqiqiy hujjat bo'lsa, uni rasmiy tartibda topshiring. Agar hujjat bo'lmasa, uni qonuniy yo'l bilan arxivdan izlang. O'rtada yuradigan, tanishim bor, hal qilib beraman deydigan odamlardan ehtiyot bo'ling. Bu nafaqat pulingizni yo'qotishga, balki hujjatlaringiz bilan bog'liq muammoga ham olib kelishi mumkin. 10-qadam, avgust to'lovini olganingizdan keyin chek yoki SMSni saqlang. Ba'zan keyin qaysi oyda qancha tushgan edi degan savol chiqadi. Agar sizda bank ilovasidagi ko'chirma, SMS yoki to'lov kvitansiyasi bo'lsa, hammasi aniq bo'ladi. Ayniqsa qo'shimcha farq tushgan bo'lsa, bu farqni keyinchalik tushuntirish osonlashadi. Men yana bir real vaziyatni aytaman. Bir pensioner ayol har oy 1 million 5 ming so'm atrofida pensiya olgan. Farzandi uning hujjatlarini ko'rib, mehnat daftarchasida 1932-1937 yillardagi ish davri borligini, lekin pensiya hisobida bu davr to'liq aks etmaganini sezgan. Arxivga so'rov berilgan, arxivdan buyruqlar topilgan. Qayta hisoblashdan keyin pensiya 1 million 607 ming so'mga oshgan. Bundan tashqari ayrim oylar uchun farq ham to'langan. Bu yerda sirli narsa yo'q. Shunchaki odam o'z hujjatini tekshirgan, yetishmayotgan dalilni topgan va rasmiy tartibda topshirgan. Yana bir misol. Bir erkak pensiyaga chiqqanidan keyin ham qorovul bo'lib ishlagan. U men ishlayapman, demak pensiyam avtomatik oshadi deb o'ylagan. Lekin ish beruvchi ma'lumotlarni noto'g'ri topshirgan yoki ayrim davrlar tizimda aks etmagan. Tekshiruvdan keyin ma'lum bo'ldiki, uning ishlagan davri bo'yicha ma'lumotlarni tuzatish kerak. Shundan keyin pensiya masalasi qayta ko'rib chiqilgan. Bu misol shuni ko'rsatadiki, ishlashning o'zi yetarli emas. Rasmiy ma'lumot to'g'ri yuritilishi kerak. Yana bir holat, o'quvchisini yo'qotgan oila farzandi 15 yoshga to'lganidan keyin to'lov to'xtab qolgan. Ona buni endi huquqimiz tugadi deb o'ylagan. Keyin ma'lum bo'ldiki, farzand kunduzgi bo'limda o'qiyotgani uchun tegishli hujjat taqdim etilsa, masala qayta ko'rib chiqilishi mumkin. O'qish joyidan ma'lumotnoma olingan, hujjatlar topshirilgan, to'lov bo'yicha aniqlik kiritilgan. Demak, birgina ma'lumotnoma butun oilaning oylik daromadiga ta'sir qilishi mumkin. Bugungi asosiy fikrim shuki, avgust oyida pensiya jamg'armasidan yoqimli syurpriz bo'lishi mumkin. Lekin bu syurprizni kutib o'tirish emas. Uni hujjat va tekshiruv orqali aniqlash kerak. Pensiya miqdori sizning ish stajingiz, ish haqi ma'lumotlaringiz, shaxsiy holatingiz, hujjatlaringiz va tizimdagi ma'lumotlarning to'g'riligiga bog'liq. Kimdadir qo'shimcha pul tushadi, kimdadir pensiya oshadi, kimdadir esa hech narsa o'zgarmaydi. Farq aynan hujjatlarda va qonuniy asoslarda. Men sizga tavsiya qilaman, bugun oxirgi pensiya summangizni tekshiring. Hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. Ish stajingiz to'liq kiritilganmi yoki yo'qmi aniqlang. Kerak bo'lsa pensiya jamg'armasiga yozib murojaat qiling. Ayniqsa ota-onangiz, buvinggiz, bobongiz bo'lsa, ularga yordam bering. Keksalar ko'pincha o'z huquqini talab qilishga tortinadi. Lekin bu pul ularning ko'p yillik mehnati evaziga beriladigan qonuniy haqdir.
Agar siz avgust oyida odatdagidan ko'proq pul olgan bo'lsangiz yoki aksincha to'lovingiz kechikkan bo'lsa, izohlarni yozing. Qaysi hududdan siz qanday o'zgarish bo'ldi, qancha farq tushdi. Boshqalar ham bilsin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida berilgan maslahat kimningdir pensiyasini oshirishi, kimningdir kechikkan pulni qaytarishi va kimningdir yillar davomida e'tiborsiz qolgan huquqini tiklashi mumkin.